iPhone 14 Pro'lar keldi. Har xil цвет idan: purple цвет, oq цвет, qora цвет, har xil цвет idan kelgan, do'stlar. Kimga qiziq bo'lsa, batareyalari 90 dan tepa, полный проверка ni o'tgan, Dubaydan keladi bular, do'stlar. Ana, полный original, 100% garantiyasi bilan, полный родной. Ana, akkumulyatorlari 90 dan tepa. Narxlari ham juda zo'r narx. 14 Pro 128 gigabaytligi, ana, 52 500 rubl va 256 gigabaytligi 54 500 rubl. Состояния lari ko'rib turganlaringdek ideal holatda, полный родной, заводской. Kimni nima savoli bo'lsa, telefonlar 8925 448 45 45 nomerlari telefon qilamiz, kelib olishlaring mumkin va доставка xizmatimiz ham bor. Ishlarga omad, sog' bo'linglar.